O'zbeklardan o'sib chiqqan bir qahramon, buyuk zotdir sarkardayu sohib qiron. Dovrug'idan zir titragan butun jahon. Alloh nazar solgan mening Temur bobom. O'zbeklardan o'sib chiqqan bir qahramon, buyuk zotdir sarkardayu sohib qiron. Dovrug'idan zir titragan butun jahon. Alloh nazar solgan mening Temur bobom. Temur bobom mening bobom, mening bobom Temur bobom. Buyuk zotdir sarkardayu sohib qiron.